Alaykum. Hayotdan zerikkan, pul deb yugurib yurgan odamlar uchun. Tashqari shunaqangi bir shamol kelyapti. Mana sizlarga tinch, eng hayotni mazza joyi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana. Mana keladigan joyimiz. Mana. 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 Odamzod hamma yo'q. Pul deb, davlat deb yuguradi, yeladi. Oxiri keladigan joyi shu. Mana. Mana. Yotadigan joy. Pul deb hayot haligi nima deydi, unimga yetmayapti, bunimga yetmayapti degan odamlarga специально video. Pul ham bir rol o'ynamaydi bu yerda, hech narsa. Qilgan torat ibodating, qilgan yaxshiliklaring rol